Nurbek u yerda nima qilgandi? Buni ko'ramiz hozir. Ha do'stlar, kutilmaganda Sarsenbayev qizil kartochka olib maydonni tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Xo'p, bu nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov, bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti. Islom Islom Ismoilov o'zing u yog'iga javob beraverasan deyapti. Ha, Ismoilov tushunish mumkin. Ko'z yoshlar bilan Nurbek chiqib ketyapti. Hechqisi yo'q. Hechqisi yo'q. Ha. Nurbek. Qaror, qaror. Hakam. Voy, endi buni skop. Nima bu do'stlar? So'nggi umid goli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Hakamni. Hakamni hakamga. Turib berib, mayli hujumga bora olmasmiz. Turib berib, penaltilarni yutib ketamiz nasib bo'lsa. Nasib. Mana hozir Ismoilov ham qo'llab-quvvatlayapti. Bu kerak, kerak. Yosh futbolchilar, haligi ularda ularga bo'layotgan voqea. Penalti! O, Shammari. Kurashamiz. Kim, kim, kim? Zarba! Zarba! Gol! Gol! Do'stlar! 1-0 O'zbekiston oldinda. Mana sizga do'stlar, birinchi taymdagi sinovlardan keyin qandaydir oxirgi daqiqalardagi qizillardan so'ng biz ikkinchi taymni gol bilan boshlayapmiz. Urgan Saudiya, Hasanov Zo'r, o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. Hasanov, gol, Darvoza gol, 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 gol. gol, Hasanov! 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 Mana Hasanov, bizda Mana Hasanov qanday ham bor. o'ynash kerak futbolni. Ha, do'stlar! 10 kishi, 9 kishi farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Yotmaymiz. Ey, do'stlar, bu Hasanov, Husanovni butun dunyo ko'ryapti. Mana Mana hamma Hasanov. his etyapti. Butun O'zbekiston his etyapti buni. O'zbekcha futbol. Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. Bosib o'tdi, o'ziga ishondi, darvozabon bilan yakkama-yakka chiqdi va oyoqlar orasidan kirgizib yuboryapti. Hasanov. Katta g'alaba boya. Rustam! Bosh qoqib qo'ydi. Voy, Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Voy, ey, mana shunday. O'zbekiston! G'alaba! Ha, do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Tarixiy Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa tabriklang! qahramonlik bilan, Va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi